Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, aziz obunachilar, Shifokor TV kanalimizga xush kelibsiz. Agar bizning videolarimizni endigina kuzatayotgan bo'lsangiz, ekranimizdagi podcast tugmachasini bir marta bossangiz, bizga obuna bo'lasiz va bizning videolarimizni birinchilardan bo'lib kuzatishga muvaffaq bo'lasiz. Hurmatli obunachilar, bugun men sizlarga o'tib o'tadigan mavzu ko'pchilik ota-onalar uchun juda ham qiziq bo'lgan mavzu. O'g'il ko'rish sirlari haqida va tavsiyalarimizni berib o'tmoqchiman. Mana shu masala bo'yicha ko'pchilik murojaat qiladi. Albatta, o'zidan merosxo'r qoldirish tarixdan ham ko'pchilikni o'ziga jalb qilgan mavzu hisoblanadi. Shuning uchun ushbu masala yuzasidan tavsiyalarimizni ahamiyatiga qarab har bir necha qismga ajratdik. Marhamat, bular bilan tanishing. Eng ahamiyatlisi shundaki, 100% kafolatdir. Avvalo shuni unutmangki, Allohdan boshqa hech kim sizga farzand yasab bera olmaydi. Ikkinchidan, Allohdan boshqa hech kim o'g'il farzand qilib bermaydi. Eko, mikrosort kabi yordamchi reproduktiv texnologiyalar ham sog'lom embrionni va jinsini tanlashda qo'llanilsa-da, ular ham hech qachon 100% kafolat bermaydi. Agar jinsi aniqlangandan taqdirda ham homilani sog'lom tug'ib olish va dunyoga keltirish va undan keyin yashab ketishi faqat cheksiz qudrat egasining qo'lida ekanini zinhor unutmang. Shunday ekan, eng avvalo xolis va dil gunohsiz til, ya'ni shunday yaxshiliklar qilingki, boshqa insonlar siz uchun duo qilsin. Shunda uchun til uchun siz gunohsiz bo'ladi. Ya'ni siz uni til bilan gunoh qilmagansiz. Yaratgan iltijo qiling. Bunda gunohlarni chin dildan e'tirof etib, ko'p tavba qilish va istig'for aytish juda muhimdir. Xayrlisini so'rang va natijasiga esa rozi bo'ling. Shukr va qanoat natijaga tezroq olib boradi. Nolish, shikoyat va xirs esa aksincha boridan ham mahrum qiladi. O'ta ahamiyatlisi, qiz jannatga vizo, ammo kimlargadir. O'g'il farzand istayotgan oilalarga diqqat qiling va eshiting. Qizlar o'g'illardan ko'ra mehribonroq ekanini hamma biladi. Qiz tug'ilsa ko'proq sevinish kerakligini Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam nasllari ham qizlari orqali davom etganini, qiz farzandli bitta bo'lsa ham soliha qilib tarbiyalab voyaga yetkazgan va munosib odamga turmushga bergan musulmonga va jannat xushxabarligi borligini, Imron oilasiga o'g'il farzand kutganda Alloh Maryam kabi qiz farzand ato etganini va ba'zida qiz farzand har qanday o'g'ildan ham afzal bo'lishi mumkinligini Qur'onda ta'kidlaganlar. Qiz farzandlar o'g'il nabira tug'ib bera olishini aslo unutmang. Juda ahamiyatlisi, tabiatdagi muvozanat 50-50dir. Inson tabiatning bir parchasi. Tabiatdagi mukammal muvozanatni saqlab turgan yaratuvchi albatta hayvonlar orasida ham, insonlar orasida ham, nasl jinsi borasida muvozanatni o'rnatib qo'ygan. Tabiatdagi muvozanatni tashqaridan buzish qanday salbiy oqibatlarga olib kelishi esa ko'p bora o'z taqdirida topgan. O'tkazilgan tadqiqotlar ham ko'rsatganda, qayerda nima kamchilik ro'y bersa, o'sha yerda boshqa tomondan uni qoplab mexanizmi ishga tushadi. Urush yillari va undan keyin o'g'il bolalarni tug'ilishi oshgani ham tarixdan ma'lumdir. Shu paytgacha olib borilgan statistik ma'lumotlarga ko'ra, o'g'il va qiz tug'ilish nisbati 100 ta qizga 105 ta o'g'il bola to'g'ri kelishini ko'rsatadi. Albatta bu musbat. Hudud turli ijtimoiy hodisalar, Xitoydagi bir oila bir farzand dasturi oqibatida ko'p qiz homilaning abortlari, zamon urush va depressiya davrlari, tashqi tabiiy va ijtimoiy muhit, ekologiya, farovonlik va nochorlik va hokazolar ta'siri bilan 100 qiz 99 o'g'ildan to 100 qiz 117 o'g'ilgacha o'zgarishi mumkin. Nima bo'lganda ham o'g'il bola tug'ilish ehtimoli doim oz bo'lsa-da ko'proq bo'lgan. Shu sabablari
sifatida o'g'il bolalarning homila davrida olib borilishi, o'lik tug'ilishi, erta yoshda vafot etishi yoki balog'at yoshigacha o'lim holatlari qizlardagina nisbatan ko'proq ekanini hamda erkaklar o'rtacha yoshi har bir doim ayollarning kam bo'lishi ko'rsatishi mumkin. Demak, ana shu nuqsonlarni qoplash uchun ham o'g'il bolalar tug'ilishi bir miqdor ko'proq kuzatiladi. Tabiatdagi Alloh tomonidan o'rnatilgan muvozanat qonuni mukammal ishlaydi. Shunday ekan ushbu muvozanat har kimgadir o'g'il, kimgadir qiz farzand nasib qiladi. Unday bo'lsa, bu ulkan taqsimotni rozilik bilan qabul qilish lozimdir. Sizning yoki bizning havasimiz uchun falakning charxi ters aylanmaydi-ku. Endi sabablar doirasidan farzand ko'rish, xususan o'g'il farzand ko'rish uchun o'zimiz nimalar qilishimiz mumkinligi haqida, bu haqida juda ko'p turli tuman asosli va asossiz sanalgan, sinalmagan taxminlar, suyangan tajribalarga tayangan tavsiyalar internet tarmog'ida to'lib yotibdi. Biz shifokor mutaxassis sifatida bularni tadqiq qilib, o'rganib va ilmiy malakaviy tajribalarimizda katayanib ulardan dar haqiqat ilmiy asosga ega bo'lganlarimizni saralab sizlarga taqdim etamiz. Ko'proq ahamiyatlisi shundaki, 90% erkakka bog'liq. Bo'lg'usi farzandning jinsi to'g'ridan-to'g'ri erkak manisidagi spermatozoidlarga bog'liqdir. Spermatozoidlarning bir qismi X va bir qismi esa Y xromosomalardan tanishiydi. Ayolning tuxum hujayrasi esa faqat X xromosomasiga egadir. Jinsiy hujayralar birikkanda agar jins belgilovchi xromosoma X2 bo'lsa, qiz XY bo'lsa, o'g'il bo'ladi. Shunday ekan farzand o'g'il bo'lmasa, kuyovlar, qaynonalar va qaynotalar zinhor kelinni ayblamasinlar. Bu masalada asosiy aybdor erkaklardir. Qo'shtirnoqqa olganimiz sababi aslida tirnoq va farzand qiz bo'lsin, o'g'il yoki o'g'il bo'lsin, ne'matni unda birovni ayblashni o'zi noto'g'ridir. Shu o'rinda savol tug'iladi albatta. Nega unda 90% dedingiz, 100% emas? Albatta, adolat nuqtai nazaridan aytishimiz lozimki, bachadon muhiti ham qaysi spermatozoid tuxum hujayrasi birinchi yetib kelishidan bir miqdor ta'sir ko'rsatadi. Ya'ni bachadon muhiti ishqorli bo'lsa, u o'g'il spermatozoidlar uchun qulay imkoniyat. Agar muhit kislotali bo'lsa, qiz xromosomali spermatozoid uchun qulay va o'g'il spermatozoid uchun noqulay fursatdir. Biroq bu muhitning o'zgarishi esa erkakning ayoliga bo'lgan munosabatiga ham bog'liqdir. Agar aloqa vaqtida ayolda orgazm lazzatlanish kuzatilmasa, kislotali muhit ishqoriga o'zgarmay qoladi. Orgazm bo'lishi esa ishqoriy muhitni hosil qiladi va bu o'z navbatida o'g'il xromosomali spermatozoidlarga tuxum hujayrasini urug'lantirish uchun qulay fursat tug'diradi. Xullas, bu masalada ko'p narsaga baribir bevosita ham, bilvosita ham yana erkaklarga bog'liq bo'lib qolyapti. Muhtarama ayollar, erimga o'g'il tug'ib berolmadim deb aslo kuyunmanglar. Sizlar bu masalada aybdor emassizlar. Ahamiyatlilari erkaklarga tegishli. Birinchisi, erkaklarga spermatozoid ko'rsatkichlari past bo'lsa davolanib, spermatozoidlarning miqdori, harakatchanligi va sifatini me'yorga keltirish lozimdir. Ikkinchisi, erkaklarga bu kunlarda sauna va issiq hammomlardan uzoq bo'lish tavsiya qilinadi. Zero spermatozoid sperma yetilishi jarayoni me'yorida ketishi uchun yorqoq urug'don haroratli tananing asosiy haroratidan 2 darajasi past bo'lishi kerakdir. Issiq dush, sauna, sperma sifatiga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Hatto Yaponiyada ilgaridan homiladorlikdan saqlanish uchun jinsiy aloqadan oldin issiq hammom qabul qilish usuli ham qo'llanib kelinadi. Uchinchisi, alkogol va tamaki kabi salbiy illatlarni ham nafaqat o'g'il ko'rish uchun, balki qiz farzand ko'rish ham imkonini ham kamaytiradi.
Zero nikotin sperma miqdori va sifatiga salbiy ta'sir ko'rsatishi ko'p tadqiqotlarga tasdiqlangan. Tamaki erkak spermasini harakatchanligiga salbiy ta'sir ko'rsatish bilan birga u bilan birga yashayotgan ayolni ham passiv chekuvchi aylantiradi. Ayol organizmidagi nikotin esa qiz homilaga nisbatan chidamsizroq bo'lgan o'g'il homilani yashab ketishi xalaqit berishi ham mumkindir. Shuning uchun bunday salbiy illatlarni butkul xalos bo'lish kerakdir. 4-uchinchisi, uzoq muddat jinsiy aloqadan saqlanish ham o'g'il xromosomali spermatozoidlarning miqdorini kamayishiga olib kelishi mumkin. 2 hafta aloqadan saqlangan erkaklarda o'g'il xromosomali spermatozoidlar miqdorini 6% ga kamaygani kuzatiladi. Aslida bu Y xromosoma spermatozoidlarning X xromosomalariga nisbatan qisqa umrli ekanidan bo'lishi mumkindir. Zero uzoq muddat saqlangan va ularning bir qismi halok bo'ladi. X xromosomalarda esa yashovchilari va boshqalar chidamlidir. Ayolning ovulatsiyasidan 2-3 kun oldin jinsiy aloqadan saqlanish esa spermatozoidlarning miqdori va harakatchanligi oshishiga turtki beradi. Har kuni jinsiy munosabatda bo'lish ham, ayniqsa sperma miqdorini ozroq bo'lgan erkaklarda spermatozoidlarning yetarli yig'ilmasdan bo'shalishiga olib keladi. Shuning uchun 2-3 kun oraliq bilan ko'proq miqdordagi va harakatchan spermatozoidlarni yig'ilishiga imkon berib, aloqada bo'lgan foydaliroqdir. 5-uchinchisi, erkaklarga ruh moddasiga boy oziq-ovqatlar tavsiya etiladi. Ruh moddasiga eng ko'p bo'lgan oziq-ovqatlar quyidagilar: bug'doy kepagi, suli yormasi, kungaboqar pistasi, qovoq urug'i, kunjut urug'i, zig'ir urug'i, yer yong'oq, mol jigari, dukkakli donlar, ko'katlar, sarimsoq piyoz, sut qatiq mahsulotlari va anjir qoqisidir. Ayollarga tegishli. 6-uchinchisi, ayol bachadonida yallig'lanish bo'lsa, davolanish zarur bo'ladi. Zero bachadon yallig'lanish harakatchan, ammo tez halok bo'ladigan o'g'il xromosomali spermatozoidlarni tuxum hujayraga yetib borishi ga xalaqit beradi. Natijada sekin harakatlanadigan va uzoqroq yashaydigan qiz xromosomali spermatozoidlar marraga yetib keladi. 7-uchinchisi, ovulatsiyaga kunini aniqlashdir. O'g'il xromosomali spermatozoidlarni chaqqon va jo'shqin bo'ladi. Ular tuxum hujayraga bo'lgan masofani tezroq bosib o'tadilar. Agar o'sha payt tuxum hujayra bachadon paytida bo'lsa, aynan XY xromosomasi birinchi bo'lib yetib keladilar. Qiz xromosomali spermatozoidlar garchi o'g'il farzandlarga nisbatan kam harakatli bo'lsalarda, ancha chidamli va yashovchanlik. Y xromosomalari esa spermatozoidlar kuchini tez yo'qotadilar va qisqa muddatda o'yindan chiqadilar. Ammo X xromosomalari bachadonda uzoqroq qolib, qiz farzand vujudga kelishi sabab bo'ladi. Spermatozoid maniga tashqi muhit shartlariga bog'liq ravishda 24 soat ichida yashay oladi. Qin sohasida bir necha soatlar halok bo'ladi. Bachadon bo'yi va fallol naylarida spermatozoid 3 kungacha yashashi mumkin. Yetilgan tuxum hujayra esa ovulatsiya bo'lgan paytdan boshlab 24-36 soat oralig'ida urug'lanish qobiliyatini saqlab tura oladi. Ba'zi olimlar tuxum hujayra umrining ilk 12 soatini urug'lanish uchun eng ma'qul payt dedilar. Agar 1-1.5 kun ichida urug'lanmasa, tuxum hujayra halok bo'ladi va so'rilib ketadi. Bola jinsini rejalashtirishda ham ba'zan ana shu omillarni hisobga olib, ovulatsiya tuxumdonda faol follikulalar yorilib va undan chiqqan tuxum hujayraning bachadon nayiga tushishi kunini aniqlash orqali tadbir etadilar. Aytilgandek, Y xromosomali spermatozoidlar X xromosomali spermatozoidlarga nisbatan kam yashaydilar, ammo tez harakat qiladilar.
Şunun üçün, agar spermatozoidlarning tuxum hujayra bilan uchrashuvi ayol kishining ovulyatsiya kuniga to'g'ri kelsa, katta ehtimol bilan o'g'il spermatozoid marraga birinchi yetib keladi va 9 oydan keyin nasib qilsa, o'g'il farzand dunyoga keladi. Agar uchrashuv ovulyatsiya kunidan 1-2 kun oldin sodir bo'lsa, aksariyat o'g'il spermatozoidlar halok bo'ladi. Va urug'lanishda qiz farzand shakllana boshlaydi. Zero X xromosomali spermatozoidlar 2-3 sutkali follikulalarni saqlay oladi. Ovulyatsiya kunini aniqlashning bir necha usullari bor. Tinch holatdagi bazal haroratli o'lchash, ekspress testlarni qo'llash, UTT orqali aniqlash. Bu haqida mana bu yerda yozganmiz. Yana maxsus dasturlarni yuklab olish, foydalanish ham mumkin. Ovulyatsiya kunini hisoblash taqvimi dasturini rus tilida keyingidagi havoldan topish mumkindir. 8-inchisi, ayollarga ko'proq kaliy va natriyga boy oziqlar tavsiya etiladi. Kaliy va natriyga boy oziqlar esa quyidagilardan: o'rik, qoqqa, turshak, baliq va dengiz mahsulotlari, tuxum, oqsilli pishloq, bug'doy kepagi, mayiz, tomat pastasi, sabzavot, qo'ziqorin, dukkaklilar, mevalar, guruch, qora shokolad va choy kofelardir. Erkak va ayolga tegishli. 9-inchisi, stresslardan, asab buzarliklardan uzoq bo'lish zarur. Hech bo'lmasa ovulyatsiyadan 2-3 hafta oldindan stress holatida spermatozoidlarning harakatchanligi pasayadi. Agar o'g'il farzand ko'rishni istasangiz, asablarni xotirjam qilishingizga to'g'ri keladi. Bu ayollarga ham tegishli. Oxford universitetida olimlari 300 dan ziyod farzand ko'rishni istagan ayollar o'rtasida o'tkazilgan tadqiqotga ma'lum bo'lishicha, muntazam stress holatda bo'lganlarni qiz farzand ko'rish ehtimoli yuqori bo'lgan. Bunda uzoq muddatli stressda bo'lgan ayollarning qiz farzand tug'ishlari o'g'il tug'ishga ko'ra 75% ga ko'p ortgan. Qisqa muddatda tez o'tib ketadigan stressli holatlarda unchalik ta'sir qilmasligi ham alohida ta'kidlab o'tamiz. Ulardan xavotirlanishga o'rin yo'q. Ko'pincha tadqiqotlarga uzoq muddatli stressning bepushtlikni davolashda esa eko muolajalardan farzandli bo'lish imkoniyatini pasaytirgani ham ta'kidlangan. Aksincha psixolog davolash usullari qo'llanib ruhiy holat tuzalganda oilaviy juftliklarni farzandli bo'lishi samaradorligini ham oshirib o'tgandir. 10-inchisi, ko'proq tarixda o'tgan buyuk erkak insonlar, payg'ambarlar, avliyolar, solih kishilar, mard jasur qahramonlar haqida o'qish, o'ylash, ularning hayotini o'rganish va farzandini ham shunday solih va mard jasur insonlarga o'xshashini ko'p-ko'p tasavvur qilish. Fikr va tasavvurini inson organizmiga ta'siri haqida ko'p asosli dalillari aytilgan. Bir tanishimda eshitgandim. Tovuq qo'rq bo'lganda unga ovqat berish uchun kirib yuradigan ayol doim atlas ko'ylakda kirarkan. Natijada ochilgan jo'jalar bitta bo'lgach ularning patlari atlas rangli bo'lar ekan. Oddiy tovuqqa ko'z orqali ko'rgan axborot shunchalik ta'sir qilgan, qolganlari o'zingizga xulosa qilavering. Ahamiyatlisi 11-inchisi, turli xil taqvim, Yapon, Xitoy qon guruhi bo'yicha oy taqvimi va hokazolarga ishonmaslik. Kimgadir to'g'ri chiqsa, kimgadir noto'g'ri chiqadi albatta. Zero yuqorida aytdik, dunyo bo'yicha o'g'il va qiz topishlik 50-50 dir. Bunday holatda har qanday folbinlik ham 50% ga to'g'ri chiqaveradi. Ularning hech qanday ilmiy asosi yo'q. Erkakning qoni falon yildan, ayolning qoni falon yildan yangilanish va o'g'il bo'lishi uchun falon yili homilador bo'lishi kerakligini haqidagi tavsiyalar tasdiqlangan ilmiy ahamiyatga ega emas. Yana alohida ta'kidlab o'tmoqchimizki, yuqoridagi usullar hech qachon 100% o'g'il bo'lishiga kafolat bermaydi. Faqat ehtimollikni bir miqdor oshirishi mumkin. Hatto ushbu tavsiyalarga umuman amal qilmasdan ham o'g'il farzand ko'rish mumkin.
Çünkü bu en avvalo yaratuvchinin irodasiga üstündür. Tabiatdagi muvozanat ham qiz va o'g'il tug'ilishi uchun o'z ta'sirini ko'rsatmay qolmaydi. Oxirida yana bir takror va takror aytamiz. Sabab va vositalarga yondosh bilan birgalikda gunohlarga tavba qilish, istig'for aytish, yaxshi kayfiyat, xolis duo, xayrlisini so'rash va natijasida qanday bo'lishdan qat'iy nazar rozi bo'lishni zinhor unutmang. Biz insonlar hech qachon tirnoqni ham yarata olmaymiz. O'g'il yoki qiz ekanligi yolg'izgina Allohdandir. Hurmatli yurtdoshlar, aziz obunachilar va YouTube ishqibozlari, videolarim sizlarga yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang. Agar videolarimizda yangi bo'lsangiz, ekraningizdagi podpisatsiya tugmachasini bir marta bossangiz, bizga obuna bo'lasiz va bizning videolarimizni birinchilardan bo'lib ko'rishga muvaffaq bo'lasiz. Shifokor TV'ni kunda kuzatib boring. Kundan kunga sizlarga qiziqarli va foydali videolar tayyorlab yetkazishga harakat qilaman. Kanalimni kunda kuzatib boring. E'tiborlaring uchun rahmat, hammaga sog' bo'linglar.